Hammaga assalomu alaykum, aziz aka ukalarimiz, kanalimizga xush kelibsizlar. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishlaringizni so'rab qolamiz, aziz aka ukalarimiz. Kommentariyaga shu aziz birodarlarimiz yozdiki, masalan, laminat, ya'ni plyuntuz, ya'ni santexnik narsalarni chiqaradigan aka ukalarimizga shu videomizni taqsim qilamiz. Biz bo'lsa videomizni boshlab qolamiz. Aziz aka ukalar, shu magazinda santexnik, xullas kalom nima bor, nima yo'q, sizlarga hammasini tushuntirib aytib o'tib ketamiz, aziz aka ukalarimiz. Ya'ni bugungi sanamizga kelsak, 29 yanvar, ya'ni 2026 yil bo'ladi, aziz aka ukalarimiz. Yangi keyingi videoga nima chiqarish bo'yicha, nima съёмка qilish kerak, ya'ni kommentariyaga yozib qoldirsalaringiz, men albatta o'qib chiqib, shunga qarab yana video qilaman, aziz aka ukalarimiz. Ya'ni bu akamizdan so'rayman degan, narxlarni so'rayman degan aka ukalarimizga mana shu telefon nomerlariga bemalol telefon qilaversalaringiz bo'ladi. Shu nomerlarga ya'ni WhatsAppim bor, ya'ni прямой telefon qilsalaringiz ham bo'ladi. Xudo xohlasa, biz bo'lmasa magazinimizda video обзор ini boshladik. Tamom. Bismillah. Mana aka ukalarimiz, mana ko'rib turganingizdek, xudo xohlasa videomizni обзор ini boshladik. Mana pol, mana plintuzlar bor, ya'ni потолок ka hamma narsaga yopishtirayotgan любой номер da bor bunaqa свет lardan. Keyin mana bunaqa свет lardan ham bor, oq свет lardan ham, aka, mana ko'rib turganlaringizdek. Так, mana bu yoqda дальше ketsak, mana потолок ka, bunaqa plastik потолок larimizga ham, yana стена ga ham ursa bo'ladi, mana ko'rib turgan. Aka, bular narxi qanchadan, aka, plastik потолок? 4 metrlik, ya'ni 35 somondan boshlanadi, xudo xohlasa. Mana ko'rib turganingiz, juda bu yerda выбор juda ham ko'p. Mana bunaqa свет lardan ham bor, ko'rib turganingiz, aziz aka ukalarimiz, mana polni. Mana bular nima narsa bo'lsa, aka, bular? Bular PVC. Bu nimaga uriladi? Bu стена ga uradi. Стена ga. Bular narxi qanday bo'lsa? 220 so'm. 220 somon metr, ha? Yo'q, u bir kvadrati 120 280 ga. 120 280 ga. Qancha? 120 so'm shuni самоклеющий lar. Так, mana bular потолок ka uriladi, ha, plastik потолок lar, ha. Mana aziz aka ukalarimiz, mana 6 metrlik 60 so'm. 6 metrligi 60 somondan bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, любой номер da, любой свет da bor. Bunaqa свет dan ham, bunaqa hamma свет dan bor. Keyin bunaqa bir trendda ketayotgan narsalar ham bor. Bular ham стена ga uriladi, ya'ni televizorlarni yonboshiga. Mana угольник bor, bunaqa угольник, ya'ni золотой свет da ko'rib turganlaringiz. Bular narxi qancha угольник larda, aka? 20 so'm, 20 so'm. 20 somondan boshlanadi. Keyin bunaqa угольник lar ham bor, ko'rib turganlaringizda. Ya'ni самое главное, bu yerga bunaqa kafellar bor, ya'ni баня ga, vannaga, ya'ni pechkalarga ham uriladi. Bu bunaqa kafellar, plitkalar, bular ya'ni g'ishtdan bo'lgan pechkalarga ham ursa bo'ladi. Mana чётко chiqadi shunaqa свет dan. Ko'rib tur. Bular narxi qanchadan boshlanadi, aka? Mana shu turishi, aka? 65. 60. Kanal tepasi hammasi 65. 65 somondan boshlanadi, mana ko'rib turganlaringizdek. Bular 95. Bular 95 somondan boshlanadi. Maydalarchi? 75. Bular mana yerdagilar mana terib qo'yibdi, ko'rib turganlaringizda, 75 somondan boshlanadi. Ular 95, ular 65. Bular 95, 95 somondan, bundan buyog'i 65, 70 somondan, yana chegirmalari ham bor, ko'rib turganlaringizda. Mana bu kattalar 200, 195 so'm kvadrati. Mana buni свет 195 somon deyapti, ko'rib turganlaringizda. Mana yana mana yerda bor bunaqa свет dan, ko'rib turganlaringizda, mana. 120 ga Чётко. 60. 120 ga 60 qancha bu? Bu kvadrati 195 so'm. 195. 195 somon bir kvadrati. 175 mana bu. Mana bu 175 somon. Shuni silikon mana shu turishi, mana ko'rib turganlaringizda. Boilerlar qanchadan boshlanadi, aka? Termix. 1000 so'm, 1,5, 1,300. 1000 somon, 1,5 ming somon, 1300 somon. Ya'ni bu yerda unitazlarimiz ham bor. Ekranni bitiga telefon nomerini qo'yamiz. Telefon qilib bemalol so'rayverasizlar. Ya'ni WhatsApp nomeri ham bor. Ya'ni прямой telefon qilsalaringiz ham bo'ladi. Aka, mana обой lar qancha bo'lsa, mana rulonlar bor-ku, aka. Narxini ayting, boshlang'ich narxini. 120. 120 somondan bosh. Ruloni 120 somonmi? Mana shu turishi 120 somondan boshlanadi. Mana rulonni ko'ryapsizlar. Любой цвет da bor, mana ko'ryapsizlar. Bunaqalar hozir mana shu rulonlar, mana shu обой bo'ladi, ya'ni потолок ka ham, ya'ni стена ga ham bo'ladi. Trendda ketyapti, aziz aka-ukalarimiz. Любой narxda topib beradi, ya'ni arzon ham, yana скидка ham qilib beramiz, ko'rib turganlaringiz, aziz aka-ukalarimiz. Mana bu yerda bunaqa свет lardan ham bor, mana bunaqa свет lardan ham bor, ko'rib turganlaringizdek. Keyin mana bunaqa kafellar ham bor. Так, mana yerga bir birodarlarimiz yozgan, ya'ni laminat chiqaradigan aka ukamizga, mana aka, videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, videomizga like bosib, ya'ni. Obuna bo'lib qo'ysalaringiz ham bo'laveradi. Mana bunaqa laminatlar bor, mana ko'rib turganlaringizdek, любой xil laminatlar mana. Yana topib beradi telefon qilsalaringiz. Xullas kalom, mana сантехнический narsalardan bor. Mana умывальник bor, ko'rib turganlaringizda, mana полный vannaga, ya'ni kran, pran hammasidan bor. Ya'ni bu yerga filtrlar ham bor, ko'rib turganlaringizda, mana hammasidan любой nomerda topib beraveradi. Aka ukalarimiz, mana ko'rib turganlaringizda, magazin дальше biz davom etamiz xizmat qilishda. Bu yerga mana краска, праска, шпаклёвка, водосъёмка, xullas kalom, mayda chuyda hamma narsa bor. Bularni narxini aytishga juda ham vaqt juda ko'p ketadi. Akamizni telefon nomerini ekranga qo'yib qo'yamiz. Shu nomerga bemalol telefon qilaversalaringiz bo'ladi. Ya'ni bir nomerda WhatsApp ham ulangan. Ya'ni telefon, прямой telefon qilsalaringiz ham bo'ladi. Mana bunaqa свет lardan bor, mana oynalar ham bor. Ya'ni hamma nomidda hamma narsa bor, aziz aka ukalarimiz.